Shunaqa uradimi? Ha, tarbiyachi shunaqa burish kerak. Bolani abjag'ini chiqarib tashlasiz, bu nima ahvol? Bu nima ahvol? Ya onasi qani? Telefon nomeringizni bering, onasiga telefon qilamiz. Voy, kep hayitda siz dadasiz-ku, неужели ichib shunaqa? Hayitda ham odam shunaqa qiladimi o'z bolasini urib? Ol, ol, bor, akang bilan bor. Ketamiz. Buni ketaman. Hayit bayramida mana o'z bolasini urib o'tiribdi. Ichib olgan dada. Bering, unisini ham qo'yib yuboring. Sulton bu yoqqa oladimi? Qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Ana sizga bor. Lan nimadir qilib qo'yadi, borini. Bu uydagilar qayerda ekanda? O'zi o'zini anavi Bolani urib maydasini chiqarib bo'psiz. Mana bolani hayit bayramida urib maydalab tashlagan. Dada ham shunaqa bo'ladimi?